Bismillah. Sabr qiling, kelin. Ichingizda qurtingiz bormi, nima bola? Ye, bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kelmaysizmi siz ham, ey? Hozir, hozir, mana, mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir, hozir, hozir. Bir minut. Oh, oshmi? Bitta tuvaletga kirib chiqay hozir. Voy. Tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir, hozir. Hozir. Bu kishiniki nuqqul ovqat payt tutadi. Hozir, hozir, hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz och qolib ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashev. Uzr, uzr. Hozir. Fuh, qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. Bir minut, hozir, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. E, o'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotingga kuydirib chiqqur. Sorry, sorry. Qani dada? Qani, bismillah. E, Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Hmm. Aha. Hmm. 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 E. Bo'pti. Hop. Qani endi bismillah. Padaringga la'nat. Hozir bir minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nimani sen yeringmi? Eshityapman, kelin. Man senga qanaqa kabel qo'y deganim uyga. Zamikani bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham cho'tki ishlaydi. Zamikaniya bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga polni o'tkazsak, ishon butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r ekan. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh olinglar. Qani, bismillah. Absamad, Bola Absamad, dard Absamad. Ye, ye, jo'ra. rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, san boshla, san kattasan. Ammo kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvaydi hozir. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yur sen.